Assalomu alaykum barchaga. Bugun erkaklar nega xiyonat qiladi? Shu mavzuda gaplashamiz. Aziz ayollar, erkaklar energiyani faqat ayol kishidan oladi. Ayol kishini ruhlantirish bu juda ham oson ish. O'zgacha soch turmagi ham bizni baxtli qila oladi. Hattoki farzandimizning maktabdan olib kelgan birgina besh bahosi ham bizni quvonishimizga sababchi bo'la oladi. Biz hattoki o'sha ovqat tayyorlash jarayonidan ham cheksiz zavq olamiz. Erkaklarda esa unday emas. Erkak kishini faqat ayol o'z energiyasi bilan ruhlantira oladi. Bizdagi ayollik energiyasigina erkakni jamiyatda, biznesda o'z o'rnini topishiga sababchi bo'ladi. Ayollarda 4 xil energiya mavjud. Ayollar shu 4 xil energiyani bir maromda ushlashlari zarur. Erkakning jamiyatdagi roli, qancha pul topishi bu ayol kishining energiyasiga bog'liq. Ayol o'z energiyasi bilan erkakni ruhlantiradi. Erkak esa bu energiyani jamiyatga olib chiqadi. Uni pul holida, sovg'a ko'rinishda yana qaytib ayoliga qaytaradi. Erkak vazifasini bajarish uchun uni ruhlantirib, unga energiya beruvchi ayol juda ham zarur. Erkak o'zi uchun shu energiyani o'z ayolidan topa olmasa, u o'zining funksiyasini saqlab qolish uchun kurashib, tashqaridan shu energiyani qidirishni boshlaydi. Shunda esa xiyonat degan vaziyat yuzaga keladi. Bunday vaziyatlarda erkak kishini osongina xiyonatkorlikda ayblamay, javobgarlikni ayol kishi o'z bo'yniga olishi kerak va o'z ustida ishlash darkor. 4 xil energiyani, ayollik energiyasini bir xil maromda ushlashi zarur. Siz qancha ko'p qadr-qimmatingizni oshirsangiz, ayollik energiyangiz oshib boraveradi. Yerga ursangiz, qalbingizni, o'zingizni hech kim qadrlamaydi. Hech kim nazariga ham ilmaydi. Sizni qadrlashadi. Qachonki siz o'zingizni qadrlasangiz. Shuni unutmang, aziz ayollar.